Assalomu alaykum qalbi go'zallarim. Tinchmisiz, omonmisiz? Bugun sizlar bilan mana shunaqa foydali, tvorogli bo'rek tayyorlaymiz. Turk qardoshlarimiz juda ham turli xil bo'reklar pishirib, retseptlar joylashgan, shulardan birini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Albatta men bilan birga tayyorlab ko'rasiz deb o'ylayman. Ishimizni bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Ishimizni bo'rek uchun xamir qorishdan boshlaymiz. Boshqa bir idishga 600 gram atrofida unni elib oldim va mana shu idishga shu unni yarmini soldim. 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq xamir turish solib, mana yaxshilab aralashtiryapman. Unni 600 gram atrofida deganim, shu xamir qorish davomida qancha ketsa, ketadi, qolgani qoladi. Menda 600 gram ketdi. Sizlar ham shu unga qaraysizlar. Unni bilasizlar, zichroq va yengilroq unli bo'ladi. Mana shu unga endi 2 stakan suv, ya'ni 400 ml atrofidagi suvni olib kelib oldim, iliqroq suv. Ozgina-ozginadan solib, ko'ryapsizlar, xamir qoryapman. Birinchi qoshiq yordamida aralashtiryapman. Mana suvni hammasini solib oldim. Keyin sekin qoshiq olib qo'yib, qo'lim yordamida, albatta yuvilgan qo'lim yordamida xamir qoraman. Bilasizlar, oldindan kuzatadigan obunachilarim bilishadi. Men retsept tayyorlaganimda nima xatolik qilsam, nima adashsam, shuni hammasini aytib ketamanki, mendan keyingilar, mana obunachilarim, qalbi go'zallarim tayyorlashganda shu xatoni qilishmasin deb. Sekin asta mana qo'l yordamida xamir qorishni boshladik. Nimaga birinchi qoshiq yordamida yoki silikon lopatka yordamida aralashtirib olamiz? Suyuq massa bilan quyuq massani, ya'ni suv bilan unni, agar shu xamirni qorishdan oldin darrov qo'l bilan yoyadigan bo'lsak, qo'limiz juda ham un yopishib ketadi. Shuning uchun sekin asta qoshiq yoki silikon lopatka yordamida aralashtirib olib, quyuqroq massa bo'lgandan keyin sekin qo'l yordamida xamir qorishga o'tamiz. Mana oldin aytganimdek, tog'orchalarimiz oppoqqina bo'lib, ya'ni xamir, un tog'orchamizda qolmasin. Yaxshilab xamirni oshxona stoliga qo'yib, urug'lardan, ya'ni xamir unlardan uvalqmagan holatda yig'ib, o'rtacha xamir qoramiz. Xamir ozgina qo'lga yopishadigan bo'ladi. Lekin bu xamirni daraja, ya'ni xamir turish solinsa ham oshirishga qo'ymaymiz. Sekin mana o'sha 600 gram o'lchovgan undan sepib, qolganidan xamirimni pishityapman. Yaxshilab bir tekisda xamir bo'lish uchun qo'lim yordamida xamirni yana mushlayapman. Shunda xamir juda ham tekis, chiroyli yoyiladi. Albatta ko'ryapsizlar, un bilan ishlayapman. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Mana mushlab oldik. Endi bu xamirni bo'laklarga bo'lishga harakat qilamiz. Xohlagan bo'laklarga bo'lishingiz mumkin. Bu bo'laklar qanchalik katta, kichkina bo'lishiga qarab taqsimlaysizlar. Mana qo'lga sal yopishar-yopishmas xamir bo'ldi. Xamir bir tekisda qilib, to'g'irlab, tekislab olman bir xilda bo'linishi uchun bo'laklarga. Men xamirni 12 bo'lakka bo'ldim. Mana birinchi 2 ga bo'lib oldim, bir xilda bo'linsin deb. Keyin har bitta bo'lakni 6 bo'lakka bo'ldim. Albatta aytganimdek, qalbi go'zallarim, bu xamirni oshirmaymiz. Faqat zuvala qilib, bir chekkaga sariyog' bilan o'simlik yog'i aralashgan massani ustidan quyib, surtib, chetga tindirishga ozgina yopib qo'yamiz. Az ko'rasizlar video davomida. Qo'lga ko'ryapsizlar, xamir yopishadigan holatda. Unaqa qattiq xamir qilib, sekin-sekin zo'rachalarga bo'lib shakl beramiz. Aziz mehmonlarim, qalbi go'zallarim, siz kanalimda mehmon bo'lsangiz, men bu kanalda ozvuchka, ya'ni gapirib, o'zbekcha tushuntirib ochib oldim. Mening birinchi kanalim ham bor. Bu Aziza Mutalova deb ataladi. Bu yerda rus tilida yozib ko'rsataman, subtitr taglab qo'yaman. Agar siz boshqa tilda ham shu kanalimni, ya'ni
ko'rmoqchi bo'lsangiz, retseptlarimni kuzatmoqchi bo'lsangiz, marhamat, Aziza Mutallib deb yozsangiz, rus tilida kanalim ham chiqadi. Mana 100 gram saryoni eritib oldim. Unga 100 gramcha o'simlik yog'dan quyganman. Shu aralashmani tayyorlab oldim. Mana shu bir idishga ko'rganingizdek saryoni suratamiz va 12 ta zo'rachalarimiz joylab shu sariyog' va o'simlik aralashmasidan quyib qo'yamiz. Bu aralashmada xamirchalarimiz tinib, yumshab, chiroyli holatga tayyor bo'lishadi. Ya'ni bu xamirchalar o'qlov yoki joy yordamida yoyilmaydi. Qo'l yordamida yoyib ichiga tvorogli, mazali nachinka solinadi. Mana shu videoni tezlashtirishga harakat qildim. Ko'p vaqtimiz olinmasin deb. 12 ta chiqdi mana aytganimdek. Mana kanalimda kuzatuvchilarim bilishadi. Sal vaqti kattaroq videolar qilaman. Yosh endi pazanda qizchalarimizga, kelin poshalarimizga bittalab tushuntirib o'taman. Qo'limdan kelgancha, bilganimcha. Shuning uchun yosh kattaroqlar kuzatishsa, sal videolar katta bo'lib qopti, buncha ko'p yoki juda sekin tushuntirar keladi deb o'ylamanglar. Men kelajak avlod uchun, qizchalarimiz uchun, kelin poshalarimiz uchun yaxshi bir maslahatlar bo'lib qolsin deb shu kanalni ochganman. Ana endi ko'rdinglar, xamirga saryog'ni surdik, yog' aralashmani. Endi tvorog soldim. 2 osh qoshiq qaymoq soldim. Endi shu nachinka aralashmamizga oddiy kashnichni qo'l vositali yaxshilab yuvib oldim. Kashnichni barq qismini to'g'rab solganman. Xohlasanglar petrushka solinglar, xohlasanglar ko'k piyoz solinglar. Men kashnich solgim keldi. Shuni maydalab to'g'rab olamiz. Mana cho'plik qismini suyuq qatliga solib ishlataversak bo'ladi. Ko'k piyoz solamiz. Ko'k piyozni ham xohlaganingizcha solishingiz mumkin, ko'p solmanglar. Bir piyoz sal nordonlik qilib ketishi mumkin. Normada, ya'ni o'rtacha solinglar. Endi oddiy aralashtiramiz va chetga olib qo'yamiz. Aziz obunachalarim, qalbi go'zallarim, rahmat kattakon sizlar meni kanalimni kuzatayotganingiz uchun. Sizlar ham juda ham xursandman. Chiroyli kommentlar yozib meni xursand qilasizlar, mehnatimni qadrlab. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ana endi shu oshxona stolimizni ko'ryapsizlar. Xamirimiz bir shu tvorog tayyorlaguncha turdi, bir 15-20 minutcha turdi. Sekin bittasini olamiz. Stolga mana o'sha saryog'dan surdik aralashmamizdan. Sekin asta mana shu yerda sekin ko'rsatganman, videoni tezlashtirmaganman. Sekin asta qo'l yordamida xamirni ochishga harakat qilamiz. Yirtib olmaymiz. Men o'zim sal nima deydi, tezlashtirib ochganim uchun ozgina bir ikkita joydan yirtilib ketdi. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman, sekin-sekin ochinglar. Zo'racham kichkinaroq bo'lgani uchun kattaroq ochishga harakat qildim-da. Mana shu yerda videoni tezlashtirishga harakat qildim. Sizlar sekinroq ochasizlar. Mana yirtilishi boshladi. Xamirlarni, ya'ni zo'rachalarga bo'layotganimizda kichkinaroq 12 bo'lak qilganim uchun mana zo'racham kichkina bo'ldi. Shuning uchun kattaroq ochaman desam, kattaroq ochishga harakat qilsam sal yirtila boshladi. Sal oldin aytganimdek, videolarimda pishirganda nima xatolik qilsam, shuni hammasini aytib bekitmasdan ketaman, chunki mana obunachilarim, qalbi go'zallarim pishirishganda xato qilishmasin deb mana sal yirtila boshladi. Kattaroq ochishga harakat qilgan edim. Nimaga buni aytyapman? Mana shu tvorogli, ko'katli nachinkani, ya'ni masalliq solganimizdan keyin o'raymiz. Ko'rasizlar video davomida. Shu listim 6 ta ketdi. Birinchi listga pishirganimda suvlari sal, ya'ni bu ko'katda ham suv bo'ladi, tvorogga ozgina suv bo'ladi. Shu yirtilgan xamirchalarimni teshiklaridan deydimi, suv oqib chiqib ketdi listimga. Hech unaqa siqiladigan, xafa bo'ladigan joyi bo'lmadi. Hamma ham sekin-sekin o'rganadi. Adashgan bo'lsa, keyingi safar shu adashishni xatoni qilmaydi. Keyingi safar demak, xamirni 12 bo'lakka bo'lmayman, 10 bo'lakka bo'laman. Shunda sal kattaroq zo'racha bo'ladi va kattaroq zo'racha yirtilmasdan ochaman. Yirtmasdan deganim teshikchalar hosil bo'lmaydi. Shunda shu tvorogli massani solib o'raganimdan keyin listga qo'yib pishirganimda tvorog suvi ham, ya'ni ko'katlarning suvi ham ichida qoladi deb o'zimga to'g'ri fikr oldim. Mana video davomida ko'rayotganingizdek shaklga keltiramiz va qog'oz solingan pechimiz listiga joylashtira boshlaymiz.
Mana bo'rakim birinchisi kichkinagina o'rtacha chiqdi. Kattaroq zuvolacha bo'lganda sal kattaroq chiqardi. Hech qisi yo'q. Inson borki o'rganadi. Sekin asta mana ikkinchi zuvolaga, uchinchisiga o'tib 12 ta zuvolani shu holatga keltirib olamiz. Mana keyingisini sekin asta yana sekinlashtirib videoni ko'rsatdim. Videoni shu joyi sekin montaj qilingan, keyingilari sal tezlashtirildi vaqt ko'p ketmasligi uchun. Ikkinchi zuvolani ham mana sekin asta ochib boshlayapmiz. Aytganimdek kichkinaroq zuvola bo'lgani uchun yirtilishi boshlayapti. Keyingi 6 ta zuvolani ikkinchi listni qizim tayyorladi. Qizim sekin asta kichkinaroq ochgan edi. Uni xamirlari yirtilmadi va keyingi listni ham oxirida ko'rsataman. 6 ta ikkinchi list pishganini unaqa suvlari chiqib ketmadi. Sekin asta mana ko'ryapsizlar o'sha sariyog' va yog' qo'shilgan masalliqdan, ya'ni aralashmadan surtib oldim. Mana shu yerdan bitta xato qildim. Yirtuv joyiga qo'yib qo'ydim nachinkani. Qo'yib bo'lganda esim tushib qoldi. Bu yoq tarafga qo'ysam bo'lar ekan, chap tarafga, o'ng tarafga, chetiga deb o'yladim. Mayli, keyingi xamirdan shunaqa qilaman deb o'zimga olib qo'ydim, zametkaga deydimi. Ruscha gaplar ketayotgan bo'lsa uzr so'rayman. Xamirimizni mana o'ra boshlayapmiz. Ikkita chetida mana tushmay qolgan joylariga yana aralashma nachinkamizdan solib, chiroyli qilib xamirimizni o'rashni davom etamiz. Keyingi 3-zuvolani ham ko'rsataman. Shunda shunaqa yirtilib ketgan joyiga nachinkani solmaganman. Aytgancha azobnachilar mana shu joyga kelganda xamirni 2 yoqqa cho'zib tortib cho'zasizlar. Sal kengayadi xamir. Mana shunaqa qilib o'rab yana listimizga joylay boshlaymiz. Mana shu listimga 6 ta ketdi. Mana ko'ryapsizlar 3-zuvola katta yirtilib ketdi. Men endi mana shu tarafga, men tarafdan qarab turgan, ya'ni video ko'rayotganingizda chap tarafga qo'ydim. Yirtiqmas tarafga qo'ydim va sekin o'rab oldim. 6 tasini chiroyli qilib o'rab tayyorlab oldik. 6 tasi turib turadi. Endi buni ustiga tuxum aralashma, ya'ni tuxum sariq va oqini aralashtirgan, yaxshilab aralashtirib olib, ustiga tuxum surdim. Qizdirilgan pechga 160 gradusga 25-30 daqiqaga pishish uchun qo'ydim. Mana ko'rdinglar, boya aytganimdek, ozgina tvorog suvi, kashnichdan, ya'ni ko'katlarning suvi chiqqan, sal o'sha xamirim teshik bo'lgani uchun oqib ketdi. Hech qisi yo'q, juda ham mazali chiqqan ekan o'zi. Sal so'ygandan keyin sekin astalaganchaga olamiz. Ya'ni falgamizni oqib qolgan yuqlarini ham sekin olib o'ziga surtib qo'yib, mazasi shu yerda bo'ladi deyshadi-ku kattalarimiz. Hech xato qilsak yoki pishirib o'qiganimizda ozgina qarab pishirayotgan pishiriqchilarimizga o'xshamagan bo'lsa ham to'xtatmaymiz. Bunisida o'xshamasa keyingisi yana ham o'xshaydi deb shu ishimizni davom ettirishga harakat qilamiz. Inson borki, o'rganishda davom etadi. Mana o'sha qog'ozga olib chiqqan tvoroglarni ham oldim. Mana azobnachilarim, qalbi go'zallarim pishib chiqdi. Juda ham yumshoqqina, ichlarida foydali bo'lgan tvorog, qaymoq, yog'siz albatta bular hammasi ko'katlar solingan. Mazza qilib yumshoqqina choylar bilan iste'mol qilsak bo'ladi. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, aziz obunachilarim, qalbi go'zallarim. Sizlar xamiringlar qisir bo'lib, qatlama sifat chiqishini xohlasanglar, boyagi zuvolachalarni bo'lib, sariyog' bilan yog'ga aralashmaga qo'yib qo'yayotganinglarda ko'proq sariyog' bilan yog' quyib qo'yinglar. Juda ham shunda o'ziga shimib, juda ham xamir o'rayotganinglarda sariyog'ni ham yaxshilab surib yuborsanglar, kumur bo'ladi. Mana ichlarida ham bittalab ochib ko'rsataman. Juda ham mazali, yumshoqqina. Albatta azobnachilarim tayyorlab ko'ringlar, vaqtingizga achinmaysizlar. Mana bu ikkinchi 6tasi qizim tayyorlab qo'ydi. Ko'rganingizdek unaqa suvlari chiqib ketmagan, xamiri yirtilib ham ketmagan edi. Sizlar ham xamirni kichkinaroq zuvolacha olsanglar, sekin kichkinaroq qilib ochinglar, yirtilib ketmasligiga harakat qilinglar. Men pishiriq qog'ozini ikkinchi marta yana ishlataman. Bu mazali bo'raklardan siz ham tayyorlab ko'ring va qanday chiqqanini kommentda qoldiring. Quvvati ilm va ibodatga bo'lsin.